assalomu alaykum aziz muxlis rossiya krim ko'prigi uchun uch olyapti rossiya armiyasi odessaga raketa hujumini boshladi Red 1 soatdan ortiq davom etgani aytilmoqda unga rossiya kosmik kuchlari va dengiz floti aviatsiyasi jalb qilingan ukraina raketalari kalibr qanotli raketalar va kamikaso dronlari bilan zarba berilgan harbiy muxbirlarning ta'kidlanishicha odessa bilan chegaradosh g yoqilgi saqlash omboriga zarba berilgan shuningdek portda yong'in chiqqan çıkan... keyingi nishonlardan biri odessadagi neft ombori bo'lgan hozir u oq oh, dog'lar bilan aziyat chekayotgan akalarimiz opalarimiz uchun mana bunaqangi pigment mahsulotlar oq oh, dog'i именно vitiligo turiga qarshi bularda bir kurs sof 3 ta tabletka bitta mazi bo'ladi sof savdo internet magaziniga murojaat qiling bizning ofis magazinlarimizga metro 3-chi выходdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abumoy sentriga kirishingiz mumkin Abu ichiga kirishinglar bilan o'ng tarafda abu sahida yozib qo'yilgan shuni ichiga kirasizlar yer olov ichida qolgan biz rossiya bilan birgamiz harakati raisi vladimir rakovning aytishicha ne nikolay va xarkov viloyatlarida portlashlar va ukraina qurolli kuchlarining havo hujumidan mudofaa tizimlarini ovozi eshitilgan shuningdek ukraina nazorati ostidagi zaparojega ham zarba berilgan aytish joizki ukraina port 2 kundan beri ketma ket hujumlar uyushtirilmoqda 18 sakkizinchi iyulga o'tar kechasi rossiya qurolli kuchlari uchuvchisiz karterlar yordamida Ukraina ukrainadagi obyektlarga zarba bergan aniqlik kiritilishicha zarbalar yuqori aniqlikdagi dengiz qurollari yordamida amalga oshirilgan bundan tashqari nikolayev va Atesa hududidagi yoqilg'i omborlari vayron qilingan ularning umumiy hajmi taxminan 70 ming tonnani tashkil etadi Mudofa vazirligi ma'lumotlariga ko'ra vayronaga aylangan obyektlar ukraina qurolli kuchlarining harbiy texnikasini yoqilg'i bilan ta'minlagan